Assalomu alaykum azizlar. Siz ATH Uz kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda Photoshopda rasm obrotka qilishni o'rganib chiqamiz. Undan oldin esa kanalga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz yoki qaysidir mavzuda video kerak bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Bu masalamizni boshlaymiz. Qaysi rasmni obrotka qilmoqchi bo'lsak, birinchi kopiyasini pastga ko'chiramiz. Kopiyani o'chirib turamiz. Keyin kopiyani esa belgilab chiqamiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, rasmlarni ham belgilab oldik. Endi sichqonchamiz chap tugmasini bosamizda, bu yerdan layer kopiyani bosamiz. Ya'ni o'zini bitta adelni kopiya qiladi. Mana bunday ko'rinishda. Endi buni hozircha o'chirib turamiz. King rasmimizni belgilab chiqamiz. Belgilab bo'lganimizdan so'ng sichqonchamiz chap tugmasini bosib, bu yerdan fill tanlaysiz i content avarin tanlaysiz. Normal 100% turadi. Okay. Tugmasini bosganingizdan hozirodan so'ng o'zi fonni olib tashlaydi bizda Photoshop dasturi. Endi rasmni o'zini bu yerdan yoqamiz. Bu ekalasini keyingi fonni tanlaymiz. Bu yerdan filtrga kirasiz. Blur galereya, til shift tanlaysiz. Keyin buni pastga tushiramiz. Hozirroq. Ozgina blur ko'paytiramiz endi. Okay tugmasini bosamiz. Endi bunga rang berishimiz kerak bo'ladi. Bu ikkalasini birinchi o'zidan kopiya qilamizda o'chirib turamiz. Bu ikkalasini belgilaymiz. Merge layer qilamiz, ya'ni bitta rasmga aylantiramizda sloyga. Bu yerda filtrga o'tasiz, kamera raw filter tanlaysiz. Bu yerdan rasm holatiga qarab sariq yoki ko'kimtir rang qo'ysangiz bo'ladi. Ozgina yorug'lik ko'paytiramiz, ko'taramiz. Kontrast beramiz ozgina. Shadow, white, black ozgina. Ozgina naqa miyaqib berasiz bu yerdan. Ko'p ishlatsangiz ham bo'lmaydi, rasm sifatini buzib qo'ysangiz bo'ladi. Buzib qo'yasiz. Shuning uchun hozir rangni ko'taramiz bu yerdan. Okay. Endi bunga yangi bitta sloy yaratamiz. Shuni o'zida selective color tanlaysiz. Buni qoraga olasizda. Bu yerdan ozgina ko'kimtir rang beramiz. Mana bunday ko'rinishda o'zingiz xohlagancha ishlov bersangiz bo'ladi bu yerda. Lekin ko'p vaqtingiz ham bo'lmaydi. Rasm sifatini buzib qo'yishingiz mumkin, uchun ehtiyot bo'lib ishlaysiz. Mana ko'rib turganingizdek, endi bunga da expose qo'yamiz, yorug'lik. Okay. Bitta yangi sloy yaratamiz, yana bitta rasmni o'zida bo'lish kerak bu. Endi ushbu instrumentimizda, ya'ni kistdan foydalanamizda chizamiz. Misol uchun berishimiz mumkin ko'k rang. Ko'k rang tanlaysiz i betdan ko'rinish darajasini pasaytirasizda. Misol uchun o'n. Normalni. Keling, ko'k qilib chiqamiz. Mana ko'k rangni oldik buni.
Endi slide özün tanlab ötürgüç yordamı da ötürüp çıkamız ortakıcı oyunu. Arkadaşlar. Slow'imiz yani kis plan çizgen slow'imizin özünü bunu normalini özgertiramız. Misal üçün screen'e koysak bo'ladi, keyin bu yerdan ko'rinish darajasini ozgina pasaytiramiz. Yana bitta slow yaratamiz. Bu yerda kisimizda endi sariq rangni chizamiz. Ya'ni quyosh rangini beramiz, nur. Okay. Şimdi bunu özünü kereli çişlese güler sol için aslında gırdı da. Şimdi bunu ham görünüş derecesini pasaytırsız böyledi. Bu öz yüzge boğuluk. Qanday joylashtirish? Mana ko'rib turganingizdek, rasm ham obrotkadan chiqdi, ya'ni shotga obrotka bo'ldi deb o'ylayman. Sizga yo'qdi degan umiddaman. Asl holati bilan bemalol solishtirsangiz bo'ladi. Mana do'stlar. Bu asl holati, bu obrotkadan keyingi holat. Sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'yamiz. Savollar izoki qaysidir mavzuda video kerak bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.